Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. Uyghur məcburi əmgəki bilan işlənən tovarlarning import qilinishini oxirlashtirish chaqiriqi kishilik huquq va insoniy axloq o'lchami sifatida kuchayotgan yaqinqi mezgillarda TikTok qatorliq ijtimoiy taratqularda Xitoyning kiyim-kechak, yemak-ichmak pishiqlab ishlash zavodlarida Uyg'urlarning davomli arzon əmgək kuchi sifatida ishlayotganligiga doir sin ko'rinishlar va suratlik isbotlar orqa-orqadan oshkorlanmoqda. Hatto Qur'onga yetmagan har xil yoshdagi Uyg'ur bolalarining majbur ishga solinayotganligi, qo'lliq əmgakka solinayotganligining jonliq isboti sifatida chet ellardagi Uyg'urlar orasida zo'r g'ulg'ul qo'zg'amoqda. Bu sin ko'rinishlarning ba'zilarida Uyg'ur bolalari eg'ir əmgakdan bosh ko'tarmay ishlayotganligi ifodalansa, yana ba'zilarida bu bolalarning ota-onasi bilan teng Xitoylarning zavodlarida nihoyat arzon ish haqi bilan ishlayotganligi ko'rsatilgan. Yana bir sin ko'rinishda yemaklik pishiqlab ishlash zavodida ishlayotgan 10 yoshlardagi bir Uyg'ur bola Xitoy xo'jayinining "Tunigun qancha pul topding? Buguncha" degan savollarga "Tunigun 12 yuan topdim. Bugun 5 yuan topdim" deb javob bergan. 多少钱了？12，挣了12块钱了。昨天挣多少？昨天挣12，今天呢？今天挣了5块。哇，太能干了！哇！ Bunun aldidimi Uyg'ur bolalarining yong'oq axlash, paxta terish, pomidor yig'ishga o'xshash emgaklarga qatnashayotganligi oshkorlanib, xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining kuchli tanqidiga uchragan. Xitoy hukumatı Uyg'urlarni keng ko'lamda tutqun qilib, lagerlarga qamagan. Yana bir qismini Xitoy korxona zavodlarida arzon emgak kuch qilib ishlatayotgan yaqinqi 5 yildan buyon Xitoy hukumatı dunyo jamoatchiligi tomonidan qattiq tanqidlanib kelmoqda. Uyg'ur bolalarining qo'lliq emgakidan mustasno qolmaganligi, hatto ularning odam bedikchilarining qurboniga aylanayotganligi Uyg'ur erkiy qirg'inchiligining ichinarliq bir ifodasi sifatida o'tirg'i chiqmoqda. 2020 sentabrda Amerika Xalqaro Əmgək İşləri Bürosu balalar əmgəki yoki majburiy əmgək orqali ishlab chiqarilgan mahsulotlar tizimligi nomli 100 necha betlik bir doklad e'lon qilib, 2005 yildan 2020 yil 30 sentabrgacha bo'lgan oraliqda Amerikaga Xitoy, Kambodja qatorliq 77 davlatdan import qilingan balalar əmgəki yoki majburiy əmgək orqali ishlab chiqarilganligi dalillangan 155 xil mahsulotning tizimligi sunilgan. Sharq Turkiston Tantarbiya va taraqqiyot jamiyatining tashkillashidagi 4-navbatlik Urra Lonqis futbol musobaqasi 15 avgust kuni g'alabalik oyoqlashdi. Bir necha kun davomlashgan 4-navbatlik Urra Lonqis futbol musobaqasida Anyurt komandasi chempionlik erishgan bo'lib, komandaga chempionlik lonqisi, komanda a'zolariga oltin ranglik medal mukofot berildi. Mukofot buyumini Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidayatullo O'g'izxon tarqatib berdi. Ilm Ashraf komandasi ikkinchilikka erishgan bo'lib, komandaga lonqa, har bir komanda a'zosiga kumush ranglik medal mukofot berildi. Mukofot buyumini Ko'k Ay insoniy yordam jamiyati raisi Abdurahim Aziz o'g'li tarqatib berdi. Do'lan komandasi 3-likka erishgan bo'lib, komandaga lonqa, har bir komanda a'zosiga birdan mis ranglik medal mukofot berildi. Mukofot buyumini Sharq Turkiston yangi nasl harakati raisi Abdusalom Taklimakan tarqatib berdi. Mazkur 3 komanda yana o'xshamagan summada mukofotga erishdi. Talibanlar Afg'onistondagi shaharni qo'rshib olgandan keyin chaqmoq tezligida poytaxt Kabulga kirib ishg'ol qilgan. Prezident Ashraf G'ani Alaqsoda bo'lib qochib ketgan. Muavin prezident Amrullah Salih 17 avgust kuni o'zining Talibanlarga hargiz bosh egmaydiganligini bildirgan. Eng yangi xabarlarga qaraganda Salih boshchiligidagi hukumat armiyasi Taliban egallab olgan Sharqiy Paravan o'lkasining poytaxti Charkarni asliga keltirgan. Ammo ikki taraf yanada jiddiy urush qilmoqda ekan. Taliban qurolli tashkiloti Afg'oniston poytaxti Kabulni ishg'ol qilib, hokimiyatni egallaganda, Amrullah Salih Kabulning sharq shimolidagi Hindi Kush teg'idagi Panjshir vodiysiga chekinib yoshirilgan. Amrullah Salih 17 avgust kuni Afg'oniston asosiy qonuniga asosan prezidentning yo'qligi, qechishi, istifa berishi yoki o'limi qatorliq ahvol ostida birinchi muavin prezident vaqtli hukumatning raisi bo'lganligini, shunga o'zining hozir vatanini qo'g'dash uchun vaqtli qonunli prezident ekanligini bildirib, o'zini qo'llashi va o'rtaq tonishga erishish uchun har qaysi partiyalarning rahbarlari bilan aloqalashayotganligini ta'kidlagan. Rossiya sun'iy imrotor naql keltirgan manbalar qaraganda, Amrullah Salih boshchiligidagi armiya Charkarni qaytadan kontrol qilgan. Ammo Panguksiya vodisidagi Talibanlar bilan jiddiy urush qilmoqda ekan. Taslim bo'lishni rad qilgan hukumat armiyasi va general Rashid Do'stumning qo'shini taxminan 10 ming odam bo'lib, ular Panjshir o'lkasiga qarab yo'lga chiqib, yerlik qurolli kuchlar bilan Talibanga qarshi turishga tayyorlik qilmoqda ekan. Birleşken Devletler Teşkilatı Balalar Fondining xabari qaraganda 14 avgust kuni Haitida 7,2 bal yetavergan bo'lib, taxminan 1 million 200 ming odam ofat ta'siriga uchragan. Buning ichida 540 ming bola bor ekan. Hozir qadar yer tevrashda az deganda 1419 odam qazo qilgan.
6900 dan ortiq odam yaralangan. Kelgusi bir necha kunda qazo qilganlar sonining texmi eshishi ehtimoli bor ekan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Bolalar fondining e'lon qilgan bayonotida 16 avgust kunidagi issiq balvoq bo'rni Gorres yer tavrish ofati yuz bergan rayonga hujum qilib, kelkun va latqi shexillik iqin ofatini keltirib chiqarib, ofat kuchirgan rayonlarga berilgan insonparvarlik yordamini qiyinlashtirganligini bildirgan. 17 avgust kuni Amerika ofatdan qutqizish xizmatiga yordam berish uchun birlashma xizmat korpusi qurganligini e'lon qilgan. Bu qitimliq yer tavrish Haitidagi krizis davolg'ishini kuchaytirayotgan bo'lib, oldingi oyda Haiti prezidentining qaslab o'ldirilishi allaqachon davlat vaziyatining qalayim qolishini keltirib chiqargan. Vitamin B12 odam badaniga ehtiyojli bo'lgan mikro elementlarning biri. Vitamin B guruhi ichidagi birdan-bir mineral modda tarkibi bo'lgan mikro element, uning rangi qizil, shunga u qizil rangli vitamin. Shundaqla oz sondagi rangli mikro element hamda vitamin B guruhi ichida eng keyin bayqalgan element. Odam badani o'zidan bu elementni hosil qila olmaydi, ammo yemaklik, meva, ko'ktat tarkibida bu element bor. Bu element qizil qon hujayrasi yasash jarayoniga qatnashadi, shunga qon ozlik kesilining oldini oladi. Shuning bilan bir vaqtda nervining zaxmlanishining oldini oladi. Bu elementning saqlanish o'rni ichkarida bo'lg'achqa butunlay ishlatilib bo'lgandan keyin organizmda kamlik kasalligi ko'riladi. Bu elementning organizm ehtiyojli bo'lgan miqdori ancha ko'p emas bo'lib, har kuni 4 mikrogram qabul qilsa bo'ladi. Shunga oziqlikning qabul qilinishi atrofliq bo'lsa, bu element kam bo'lmaydi. Quvvat va qon to'liqlash. Vitamin B12 qizil qon hujayralarining normal yetilishiga qatnashadi. Shundaqla qon ishlab chiqarish iqtidorining normal yurishini saqlab qolg'ili bo'ladi. Agar ayollarga nisbatan bu xil element kam bo'lsa, qon ozlik, hayz qalayim qolish qatorliq ahvollarni keltirib chiqarib, chiroy qizg'ish seriq rangda ko'rindi. Shunga quvvat va qon yetishmaganda vitamin B12 ni to'liqlab, yopirmoq kislotasidan foydalanish unumini yuqori ko'tarib, qizil qon hujayralarining o'sib yetilishini ilgari surib, organizmning normal qon ishlash iqtidorini asliga keltirish kerak. Ko'zni astirash. Vitamin B12 ko'rish sezgi nervlarini oziqlantiradigan muhim element bo'lib, agar kam bo'lsa ko'rish quvvati tuvanlash, ko'z go'hiriga oq tushish, ko'z to'rilish alomatlari ko'rildi. Shundaqla doim ko'zni o'lganda ko'z azroq sarg'ayib, qapoq tortishib qolsa, vitamin B12 kamligi bo'lib, ko'z nervisining normalsizligini keltirib chiqaradi. Vitamin B12 ko'z qurg'oqlashini pasaytirish, ko'z pardasini astirash, ko'rish sezim organligini pasaytirish qatorliq ko'p xil ko'z bearam bo'lish alomatlariga manfaat qiladi. Normal kishilarning yemaklik orqali vitamin B12 ni to'liqlashi. Normal ahvolda yemak-ichmak qurilmasi tangpon bo'lsa, vitamin B12 kam bo'lmaydi. Bu element faqat meva va ko'ktatda mavjud bo'lmasdan, yana tuxum, sut, beliq, rak, burchaqdan yasalgan yemakliklarda mavjud. Ko'zsiz g'izolang'uvchilarda bu xil elementning kamchil bo'lish ehtimolligi texmi cho'ng bo'ladi. Shunga yemak-ichmak qurilmasining go'shtlik, go'shtsiz yemekliklar bilan moslashtirib, oziqlik va vitamin miqdorining tangponligiga kafolat qilish kerak. Kasal kishilar to'pining vitamin B12 ni to'liqlash usuli. Vitamin B12 kam deb diagnoz qo'yilgan bemorlar dori orqali tez sur'atda to'liqlasa bo'ladi. Agar so'mirilish to'salg'iga uchragan bemorlar bo'lsa, oziqliklarni tanlab to'liqlasa bo'ladi. Agar boshqa dorilarni ichayotganlikdan vitamin B12 ning berikish to'salg'iga uchrasa, oldi bilan bu dorini to'xtatib, vitamin B12 ni normal qimmatga yetkazish kerak. Shunga o'tir yosh va yashanganlar vitamin B12 ning kam yoki kam emasligini qarorlik tekshirib turish kerak. Uzoq muddat vitamin B12 kam bo'lsa, nerv iqtidori ziyonga uchrab, xomushlik, uyqu nacharlashish, as tutish iqtidori tuvanlash qatorliqlarni keltirib chiqaradi. Vitamin B12 mikro elementga tava bo'lib, odam badaniga ehtiyojli bo'lgan miqdori ancha ko'p emas. Agar alohida kasallik alomatlari bo'lsa, yemak-ichmakni tamponlashtirib erishsa bo'ladi. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr, xo'sh, Allohga omonat.